o'sha paytda xina bo'lgan bo'lsa, hozir ham ayollarimiz o'sha xinadan foydalanib, sochiga bo'lmasa ham qo'lga surtishadi. Endi hozirda zamonaviy shuni haligi bo'yaydigan narsalar, kimyoviy narsalar chiqqan. Buni erkaklar demak, sochini bo'yashligi hozirgida joiz, chunki bizga shunaqa savollar tushyapti. Shunga javob bo'lsa yaxshi bo'ladi. Ha, bo'yash to'g'risida ixtilof yo'q. Bo'yash to'g'risida o'sha Makka mukarramani fathi kuni bir odam keldi musulmon bo'lib, sochlari oppoq to'zg'ib ketgan odam edi. Buni sochini bir narsaga o'zgartirib kelinglar dedilar. Va qoraga bo'yash to'g'risida jumhurni gapi bor, joiz emas deganday. Qoradan saqlaninglar degan o'sha shobaning rivoyati, boshqa rivoyatlar ham qo'llab-quvvatlaydi buni. Ijtihodiy masala bo'lib qolgan, lekin hamma ijtihoddagi masalalardan chiqishni yo'li tim qora bo'lmasa-da xinadan aralashtirib o'sha sochni suvni to'smaydigan modda bilan qoraga qizil aralashtirib, ya'ni tim qora chiqmaydi-da qahvarang chiqishi mumkin, boshqa bo'lishi mumkin. Uni joizligida ya'ni ixtilof yo'q. Faqat bitta sabablar bor. Uylanishdan oldin kelinga aytib qo'y, soch bo'yalgan deb. Aybini aytib qo'yish kerak-da. Qoraga mana hozir bo'yashotgan qoraga, plastik qilib bo'yashot, shu tahoratga ta'sir bormi yo'q? O'sha anaqa moddani bilish kerak. Odatda ta'siri yo'q deydi. Chunki sochni materialini ko'rganmisiz? Yaxshi yaqinlashtirilganini. Soch nafas oladigan, ya'ni tirik tola u. Mana biz o'ylagan singari arqonga o'xshagan narsa emas, u kovaklik narsa. O'sha agar sochni tamomila ya'ni egallab olsa, soch qalin bo'lib ketish kerak. Ya'ni bir qancha sabablari bor, bu muslimat uzda bunga alohida maqola chiqdi. Qidirib ko'ringlar, o'sha yerda ilmiy yondashilgan. Xalqimizda narsalar bundan oldi, 100% qanaqa yo'lgan. Unga bo'yaganda o'sha tsaytganda qoraga bo'yin bo'lib chiqadi. Qora xina ham bor-da. O'shaning ixtilofli masala, iloji bo'lsa qizil bilan qo'shib olish kerak. Ozgina qo'shilsa, siz tim qoraga bo'yagan bo'lmaysiz shunda. Masaladan chiqasiz ixtilofidan.